Ana kim yana boyimoqchi? Moli mulkini son sanog'ini ko'paytmoqchimi? Farishtaning duosini olsin. Erta tongdanoq nafaqa qiling. Erta tongdanoq sadaqa chiqaring, zakot bering, ihson bering. Aytingki, Allohim, payg'ambar alayhissalotu vassalomning so'zlari haqdir. U zot la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha deya o'zing marhamat qilgansan. U zot bir havodan so'ylamaydilar, havodan gapirmaydilar. Bir so'z aytsalar illo u zotga vahiy bo'lgan haq so'zni, seni so'zingni aytadilar. U zot shunday dedilar: Allohumma a'ti munfiqan xalafan deya bir farishta duo qilar ekan. Rasulullohning xabarlari. Allohim, beruvchiga sen yana bergin, beruvchini molini yana evazini ko'paytib qo'ygin, moliga baraka berib ziyoda bergin derkan, sendan amin deyman, o'sha farishtani duosi menga ham yuqsin deng.